Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Bugun sizlar bilan chixanbili ovqatini tayyorlaymiz. Bu taomimizga kerak bo'ladi tovuq go'shti. Xohlagan joyidan ishlatishimiz mumkin. Bulg'or qalampiri, shirin, pomidor, 2 ta piyoz, 1 ta kartoshka va salatni yog' ishlatamiz. Mahsulotlarimizni chiroyli qilib, yaxshilab artib tozalab olamiz. Tovuq go'shtimizga tuz sepib marinarovka qilib olib, kartoshkamizni archib, to'g'rab qozonda yaxshilab qovurib olamiz. Qozonimizga yog' quyib oldim 100 ml. Mana qizartirib qovurib olyapman. Kartoshkamizni olib qo'yamiz. Keyin yaxshilab olingan kartoshkamizga sabzavotlarimizni chiroyli qilib to'g'rab olamiz va tovuq go'shtimizni solib qovurib olamiz yog'da yaxshilab. Mana qovurib, ag'ini-bag'ini o'rta olovda qizartirib qovurib olamiz. Ungacha mahsulotlarimizni pomidor, bulg'or qalampiri hammasini yirik-yirik qilib to'g'rab olamiz. Men yaxshilab to'g'rab oldim. Ozgina yarimta sabzini to'g'rab oldim. Piyoz mana chesnoy donalari, ya'ni tishlaridan oldim. Kartoshkani qovurib olib qo'ydim. Ovqat tepasiga dimlab qo'yaman. Qo'shmasa ham bo'laveradi sos bilan kartoshkani. Asosan ovushlardan tayyorlanadi sabzavotlar, poliz ekinlaridan. Mana tovuqimiz pishdi, olib qo'yamiz yog'dan ko'tarib. Keyin quruq qozonimizga yog' quyib, bir boshdan sabzimizni, chesnogimizni solib qovurib olamiz yengil qilib. Qizarish shart emas. O'ta qizarib ketishi shart emas. Orqasidan to'g'ralgan, parre qilib to'g'ralgan piyozimizni solib olamiz. Tabga ko'ra tuz, zira, murch solib olamiz. Yaxshilab yengil qilib qovurib olamiz. Qizarib, jizza bo'lib qovurilishi shart emas. Mana ketidan yirik-yirik qilib to'g'ralgan pomidorimizni solib olamiz. Va buni ham yengil qilib ezmasdan qovurib olamiz. Orqasidan mana bulg'or qalampirimizni, shirin bulg'or qalampirimizni solib yengil qilib qovurib olamiz. Shu tarzda ovqatimizni ustiga mana qovurib olib qo'yilgan kartoshkamizni solib, qo'shib, mana orqasidan tovuq oyoqlarini solib, o'zini seli chiqadi. 45 minutga qozonni qopqog'ini yopib, o'rta olovga dimlab qo'yamiz. Mana ancha fursat o'tgandan keyin ovqatimiz sellari chiqib, o'zidan sochli ta'mlar chiqib, mana ovqat tayyor. Kartoshka bilan sabzini solmasa ham bo'laverardi. Solib, yengil qilib pishirib oldik. Mana tovoqlarga solib tortishimiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha